hurmatli youtuberlar va kuzatuvchilar, bugun sizlarga Bodo kompaniyasi sotilayotgan benzinli hamda elektromotorollerlar va skuterlarni bahorgi aksiya narxlarini tanishtirib o'tamiz. Hozirda biz Qo'qon shahrida joylashgan Marvar supermarketi yaqinidagi Bodo magazinidamiz. Bu asosiy baza hisoblanadi va bugun sizlarga eng arzon narxlarda tanishtirib o'tamiz. Qani ketdik. Hurmatli kuzatuvchilarimiz, ko'rishlar mumkin, bu tarafki qismlarimizda velosipedlar hamda bu tarafki qismda skuterlar. Velosipedlarimizga ham alohida to'xtalib o'tamiz. Hozir biz eng asosiysi sizlarga skuter va videomiz oxirida ko'rsatmoqchi bo'lgan yangi avlod Alp Motors'dan ishlab chiqarilayotgan benzinli motorollarni tanishtirib o'tamiz. Kelinglar, hozir skuterlarimizdan boshlaymiz. Hozir ko'rib turgan skuterlaring, biz o'zimizni xalq tilida cho'ntak deb nomlangan skuterlarimiz 4 akkumulyatorli 48 ga 20 akkumulyatorlar hisoblanadi. Ushbu modellarimizning narxi $250 dan, maksimal tezligi biz kilometrda havoda ko'rsatib 35-40 ko'rsatmaymiz. Maksimal tezligi 25-30 ni tashkil qiladi. Hozir biz sizlarga ushbu qismlarni ham ko'rsatib o'tamiz. Ko'rishlar mumkin, legendarni M82 modellarimiz. Ushbu skuterlarimizning akkumulyatorlari 60 ga 20 hisoblanadi. Maksimal tezliklari 40-45 kilometrni tashkil qiladi. Yurish davomiyligi 60 kilometrni tashkil qiladi. Hurmatli kuzatuvchilarimiz, ushbu skuterlarimiz Bodo kompaniyasining eng yaxshi chiqqan hamyonbop skuterlardan hisoblanadi. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi $400 dan tashkil qiladi. Tablolari ham juda ham ajoyib tarzda ishlangan, parking tizimigacha bor. Va undan tashqari xuddi o'shanga o'xshash modellarimizda yana bitta modelimiz ko'rishlar mumkin. Bular ham juda ham ajoyib tarzda qilingan. Shunisi ajoyibki, Bodo kompaniyasi skuterlarida akkumulyatorlari ko'pi 60 ga 20, ya'ni standart holatda tashqi ko'rinishlari juda ham boshqacha qilib ishlangan bo'ladi. Va undan tashqari ushbu skuterlarimizni qo'shimcha funksiyalar bilan ham farq qiladi. Ko'rishlar mumkin, Bodo S super modelimiz hisoblanadi. Juda ham chiroyli model, tashqi ko'rinishlari hamda ixchamligi bilan ajralib turadi. Undan tashqari ko'rishlar mumkin, ushbu modelimiz XM modelimiz hisoblanadi. Maksimal tezligi 45, tablolarda parking tizimlarigacha bor. Hamda ushbu modelimiz XS ga o'xshagan modelimiz hisoblanadi. Bu ham juda ham chiroyli modellar va ushbu qismda ham modellarimiz bor. Sifatlariga javob beramiz, akkumulyatorlariga ham ko'rishlar mumkin. Ushbu qismda ham 60 ga 20 qilib ishlangan, maksimal tezliklari 45 gacha chiqadi. Juda ham ajoyib tarzda. Hamda klassik retro uslubda ishlangan retro modellarimiz ham mavjud. Juda ham chiroyli, ixcham yurganingizda nima desa bo'ladi? Partoshakni ustida yurgandek his qilasiz, juda ham yumshoq tarzda qilib ishlangan. Hamda Bodo MG95 modelimiz kichkina rusumlari, bu modellar ham bular katta tipga kiradi. Xo'p, aytgancha narxiga keladigan bo'lsak, ushbu skuterlarimiz narxi $700. Umuman kissalaring kelishtirib tushib berishadi narxlarni, sizlarni rozi qiladigan darajada tushib kelishtirib beramiz. MD95 modeliga keladigan bo'lsak, ushbu modelimizning narxi $650. Kelishtirib chiroyli narxda qilib beramiz aytganimizdek. Hamda undan tashqari retro modelimiz, ya'ni klassik modelga o'xshash Milano modelimiz bor. Bu xuddi Italiyada yurgandek o'zlarini his qilasizlar, juda ham sifatli model hisoblanadi. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi buniki ham $700, kelishtirib tushib berishadi. Albatta ushbu kanal obunachilari uchun. Hurmatli kuzatuvchilarimiz, motor quvvatlariga keladigan bo'lsak, motor quvvatlari 1000 watt qilib ishlangan, akkumulyatorlari 60 ga 20, juda ham sifatli holatda jitki tormizli qilingan. Mingan odamlar rozi qiladigan darajada minishadi, ya'ni juda ham sifatliligidan o'zlari ham hayron qolishlari mumkin. Hurmatli kuzatuvchilarimiz, hamda hozirgi kunda o'rta yoshga va umuman olganda umuman juda ham sifatli qilib ishlangan modelimiz Bodo X modelimiz hisoblanadi. Ushbu qoshlari, barcha qismlari juda ham ajoyib tarzda 8 xil 9 xil ranglarda yonadi, juda ham sifatli qilingan. Modelimiz akkumulyatorlari 60 ga 20, motor quvvatlari 500 wattli qilingan. Parking tizimi hamda bularda avto tezlatgich funksiyasi bor, ya'ni siz gazni bossangiz, ya'ni 3 marta bossangiz bo'ldi, o'zi yurib ketaveradi. Shunaqa xususiyatlari bor. Hurmatli kuzatuvchilarimiz, undan tashqari yana bir klassik uslubga xos deb aytsak to'g'ri bo'ladigan modellarimizdan bittasi, shu modelimizni ko'rishingiz mumkin. Ajoyib sijenalariga koja xuddi tikilganga o'xshab qilingan prozrachni poliklargacha mavjud. Akkumulyatorlari 60 ga 20, motor quvvati 500 wattli qilingan, juda ham sifatli. Narxiga keladigan bo'lsa, $420 tashkil qiladi. Ushbu skuter markazimizda umuman
eng zo'rlarini va eng yaxshilarini topishlar mumkin. Hurmatli kuzatuvchilarimiz, shahar hududiga moslashgan yana bir ajoyib modellarimizdan biri SS12 modelimiz hisoblanadi. Akkumulyatorlar 72×12, motor quvvati 1.5 vatt, juda ham sifatli. Maksimal tezliklari 60 km'dan oshadi. Umuman olganda juda ham yumshoq yuradi. Jetki tormoz deymizmi, signallari juda ham sifatli tarzda qilingan. Qo'shimcha ehtiyot qismlarining hammasi bunda mavjud. Skuter markazida albatta eng zamonaviy skuterlar bo'lish kerak. Hozirda ushbu modellarimiz va yana qo'shimcha modellar mavjud. Ushbu modellarimizda Zeus 9 hamda Zeus 6 modellari bor. Shunga o'xshash faqat old faralari biroz boshqacha modellar ham mavjud. Ushbu skuterda afzalliklari nimada deyishingiz mumkin. Ushbu skuterlarimiz 72×20, birinchi skorda 45 km tezlikda agar yursangiz 90 km'dan ko'proq yuradi. Agar 65 km tezlikda yuradigan bo'lsangiz 65-70 km yuradi. Hamda eng zo'r yoqadigan fishkalardan bittasi qo'shimcha ko'rishlaringiz mumkin. Ushbu skuterlarimizda NFC chipli, ya'ni pult orqali o'tatsangiz, zavod qilsangiz bo'ladi. Akkumulyatorlari 72×20. Undan tashqari anti-ugon, ya'ni o'g'irlikni oldini olish sistemasi mavjud. Skuterda oldinga yurishsangiz, agar pult o'chiq holatda o'zini holatiga qaytib qolish xususiyatiga ega. Hurmatli kuzatuvchilarimiz, Bizli modellarimizda 5 xildan ortiq turi mavjud. ZS1 dan tortib ZS5gacha. Hozir ZS3 modelini ko'ryapsiz. Kubasi 125 kubali hisoblanadi. Ya'ni motor kubasi maksimal tezligi 70 km'dan ortiqroq yuradi. 100 kilometrga atigina 3 litr yonilg'i sarflaydi. Tablolari 7 xil rangda yonadi. Juda ham sifatli qilib ishlangan. Qolgan modellarni ham video davomida ko'rsatib o'tamiz. Narxiga keladigan bo'lsa, narxi 1100 dollar. Kelsanglar savdo ustida kelishtirib tushib beramiz. Hurmatli kuzatuvchilarimiz, hozirgi kunda Bodo kompaniyasi sotilayotgan eng arzon modelimiz Bodo M11 modeli hisoblanadi. Narxi 230 dollarni tashkil qiladi. Kelib bemalol sotib olsanglar bo'ladi. Undan tashqari ichkarida tanishtirib o'tgan modellarim mana tashqi ko'rinishlari yorug'da bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Hurmatli kuzatuvchilarimiz, yosh kattalarimizga mo'ljallangan Innova modellarimizni ko'rishlaringiz mumkin. Motor quvvatlari 650 vattdan 850 vattgacha qilib ishlanganlari mavjud. Juda ham sifatli holatda. Narxlariga keladigan bo'lsa, narxlari 900 dollardan 800 dollargacha. Hozirgi kunda eng trendda bo'lgan modellarimizdan biri shu modelimiz hisoblanadi. Orqalarini bemalol tushirib, xolislarni yukka to'g'irlab olsalar ham bo'ladi. Mana ko'rsatib o'tamiz. Xo'p. Bemalol yuk holatiga o'tkazib turib, orqa bortiga mana hozir qo'yamiz. Bo'ldi. 200 kg'gacha yukni bemalol yuklasanglar bo'ladi. Motor quvvatlari keladigan bo'lsa 650 vattni tashkil qiladi. Miya qismi 700 vattli qilingan. Panejinilarigacha bor. Maksimal yurishlari 50-60 km'ni tashkil qiladi. Undan ham ko'proq yuradi. Hurmatli kuzatuvchilarimiz, narxiga keladigan bo'lsa, narxi 800 dollarni tashkil qiladi. Oila uchun juda ham sifatli qilingan. Yosh kattalarimizga, ayniqsa hozir yaqinlashib kelayotgan Ramazon oylarida bozor uchariga, umuman masjidlarga, yaqin joylarga chiqib kelishga juda ham qulay. Xolasilaring 3 o'rindiqlikni olsanglar bo'ladi. Bu asosan ulfatlar bilan biror joyga qisqa namozlarga deymizmi, yaqin choyxonalarga yurish uchun mo'ljallangan hisoblanadi. Hurmatli kuzatuvchilarimiz, ko'rishlar mumkin, navbat kabinkali modellarimizga keldi. Ushbu modellarimizni bu eng trendda yaxshi sotilgan modellarimiz hisoblanadi. Nimaga men bu eng trenddagi deyapman? Rul qismlari juda ham yumshoq holatda ishlangan. Motor quvvatlari 1.5 vatt, akkumulyatori 60 volt 63 amperli. Bir tonna bemalol yukni ko'tara oladi. Skorlariga keladigan bo'lsa, shaybali qilingan, juda ham yumshoq holatda. Ishlarimiz narxiga keladigan bo'lsa, narxi 1600 dollarni tashkil qiladi. Yaqinroq kelib mana ichki salonlarni bir ko'rsatishingiz mumkin. Salonlari juda ham chiroyli holatda qilingan, mana ko'rishlaringiz mumkin. Hurmatli kuzatuvchilarimiz, ayniqsa rullariga ahamiyat beringlar. Salonlar ajoyib oranjiy tarzda qilingan. Umuman olganda juda ham ajoyib zo'r model. Va navbatdagi modelimiz ushbu modelni ko'rishlaringiz mumkin, ko'rsatib o'tamiz. Bemalol non solamizmi, ichiga yuk solamizmi ushbu yerdan ochiladi. Ushbu modelimiz yuk asosan yopiq narsalarni, ehtiyotkorlik bilan tashiydigan mahsulotlarda non deymizmi, ichiga list qilib turib maxsus narsalar tashisangiz bo'ladi. Narxiga keladigan bo'lsa, narxi 1900 dollardan tashkil qiladi. Motor quvvati 1800 vatt, akkumulyatori 60 volt 68 amperli qilingan ushbu modelimiz hisoblanadi. Ketdi. Hurmatli kuzatuvchilarimiz, oldi taraflarini ko'rishlaringiz mumkin, juda ham sifatli qilingan.
faralari, umuman emblemalari juda ham ajoyib tarzda qilib ishlangan. Bundan tashqari, sizlarga hozir salon qismini ko'rsatib o'tamiz. Hurmatli kuzatuvchilarimiz, salon qismini ko'rishlar mumkin. Biroz changligiga ahamiyat bermaysizlar. Umuman rul qismlari deymizmi, skor qismlari deymizmi? Rul skorlari avtomat korobkaga o'xshab qilingan, ya'ni neytralkalargacha mavjud. Pult qo'shimcha ehtiyot qismlari, deyarli hamma qo'shimcha qismlari mavjud. Kuzatuvchilarimiz, hozir yuk soladiganimizni ko'rsatdi. Xuddi o'sha holatda faqat bort qismi motorroller holatda qilib ishlangan modelimizni ko'rdilaring. Narxi motor quvvatlari hamma yog'i bir xil, ya'ni 1800 watt motori miya qismi bilan birgalikda, akkumulyatori 60 volt 68 amperli. Narxi 1600 dollar. Bunaqa narx bo'lmagan, hali buni narxni sizlar topolmaysizlar ham, juda ham arzon holatda. Bahorgi aksiya, ya'ni mart oyidagi aksiya narxlarimiz. Bunaqa narxda boshqa olmaysizlar. O'zi bu sezonda umuman olganda 1800 dollardan tepa narxda sotilgan. Hozirda aksiya ketmoqda. Hurmatli kuzatuvchilar, bemalol arzon narxlarda sotib olishlaringizni so'rab qolamiz. Juda ham hozir chegirma ketmoqda. Undan tashqari pol kabina mahsulotimizni ko'rishlar mumkin. Juda ham chiroyli tarzda ishlangan. Hurmatli kuzatuvchilarimiz, ushbu motorlarimizning motor quvvatiga keladigan bo'lsak, 1800 watt, akkumulyator 60 volt 63 amperli qilingan. Oldi mordalarni ko'rishlar mumkin. Juda ham chiroyli 2024 formatda qilingan. Chiroqlari ham juda ham chiroyli LED lupa farali qilib ishlangan. Salonlariga keladigan bo'lsak, hurmatli kuzatuvchilarimiz, salon qismida ko'rishlar mumkin. Juda ham sifatli qilingan tablolari deymizmi? Suv qo'ygichlari, umuman qo'shimcha narsa solgan joylarigacha mavjud. Oyoq bir-biriga tegib qolmasligi uchun ajoyib figura qilib ishlab chiqarilgan polilarigacha mavjud. Umuman motoroller pastki holatda, orqalariga gemba materiallari ishlatilgan, balonlari simli hayvon balon qilib ishlangan. Umuman juda ham sifatli, 1 tonna yukni bemalol ko'tarib keta oladi. Bundan tashqari sizlarga motorollarimizni ko'rsatib o'tamiz. Ko'rishlar mumkin. Bu ham pol kabina. Narxiga keladigan bo'lsa 1300 dollar. Buni ham narxini kelishtirib bera olamiz ikkala modellarimizni. Undan tashqari navbatni ochiq motorollarimizga beramiz. Ko'rishlar mumkin. Bortlari gemba, motor quvvatlari 1800 watt, akkumulyatori 60 volt 68 amperli qilingan. Narxlarga keladigan bo'lsa, narxlari 1150 dollar. Kelishtirib tushib arzon narxlarda qilib beramiz. Qari konfiguratsiyalari bir xil, lekin yuk ko'tarishda ozgina farqi bo'lgan 1.5 tonnali modellarimiz ham mavjud ochiq holatdagi. Bularda hammasida bakovoy qismlari, qo'shimcha ehtiyot qismlari mavjud. Hozircha yechiq holatda turibdi xolos. Narxi 1250 dollar. Kelishtirib tushib beramiz. Va undan tashqari eng kichik modelimiz 300 kg'li modelimiz ham bor. Ushbu modelimizning narxi keladigan bo'lsa, narxi 900 dollarni tashkil qiladi. Endigi navbatni sizlarga Bizli modellar, ya'ni Alp Motors ko'pchilik ko'rayotgan yangi brend ostida ishlab chiqilgan modellarga beramiz va undan oldin Bizli modelimizni ko'rsatib o'tamiz. BN20 modelimiz Bizli Bodo kompaniyasi nomida ishlab chiqarilgan. Narxiga keladigan bo'lsa, narxi 1800 dollar. 2 tonna yukni bemalol ko'tara oladi. Hozir aksiya narxida kelib ko'rib arzon holatda olib ketishlar mumkin. Hurmatli kuzatuvchilarimiz, endigi navbatni Alp Motors brend ostida ishlab chiqarayotgan super motorollarimizga beramiz. Ko'rishlar mumkin. Hozirda ushbu modelimiz 4 tonna yukni bemalol ko'tara oladi. Umuman olganda modellarimizni to'liq holatdagi videosini biz shu podskazkada ko'rishlar mumkin qo'yganmiz, ya'ni to'liq holatda barchasiga to'liq ma'lumot bergan edik. Hozirgi chang holatiga biroz e'tibor bermaysizlar. Hozir zavoddan peregon holatda, ya'ni minib kelindi. Hozir bularni o'ziga yarasha tozalash, ya'ni sotuvga tayyorlashlari amalga oshiriladi. Bular kelinglar, bu haqida sizlarga qisqacha tanishtirib o'tamiz. Birinchi tanishtirib o'tadigan modelimiz, ya'ni 4 tonna ko'taradigan avtomashina motori o'rnatilgan desa to'g'riroq bo'ladi. Ushbu modelimizni taqdim qilamiz. Bu haqida 4 tonna yuk ko'tarishi to'g'risidagi videomizni ham joylaganmiz. Kirib bemalol YouTube kanalimizdan kirib ko'rsanglar bo'ladi. Model juda ham baquvvat holatda, hattoki kichkina boltigacha Alp Motors brendi ostida ishlab chiqarilgan, juda ham baquvvat holatda qilingan. Bu modellarimiz xitoylik hamkorlarimiz bilan birga hamkorlikda ishlab chiqilmoqda. To'liq konfiguratsiyalari, hamma qismlari, ya'ni multimedia deymizmi, tezliklari hamma yog'i juda ham sifatli holatda qilingan. Bu tarafdan operatorimiz kirib ko'rsatsangiz bo'ladi. Mana motor holatini bir ko'rsin. Juda ham sifatli holatda qilingan. Mana ushbu qism, ya'ni ushbu yerdan to'liq holatda ushbu yergacha motor holatida, ya'ni ko'rishlar mumkin, mana ostki qismlarni juda ham baquvvat qilingan. Risorlari deymizmi, yuk ko'tarish uchun panelchiklari hammasi juda ham baquvvat holatda. Materiallarni qaranglar, xuddi shumka qilganga o'xshab juda ham baquvvat qilingan, juda ham sifatli motorollar hisoblanadi. Undan tashqari ushbu modelimizni
ko'rsatib o'tadiganlarimiz yana ushbu qismni ko'rsatib o'tamiz. Ko'rishlaringiz mumkin 700 kg yuk ko'tarishga mo'ljallangan modelimiz. Buni 300 kg'li modeli ham mavjud, juda ham sifatli holatda. Antifriz bachoklarigacha motor quvvatlari keladigan bo'lsa, motor quvvatlari 160 kublik. 4 tonna ko'taradiganimiz bo'lsa, 260 kublik qilib ishlab chiqarilgan. Hamda hurmatli kuzatuvchilarimiz, 4 tonna yuk ko'taradigan modelimizni yuk ko'tarishi umuman benzin rasxodlari 6 litrni tashkil qiladi, ya'ni 100 kilometrga 6 litr yonilg'i sarflaydi. Bu 4 tonna yuk ko'taruvchi motorlar uchun juda ham normal holat hisoblanadi. Hamda ushbu 700 kg yuk ko'taruvchi modelimizning yonilg'i sarfi 100 kilometrga atigina 3,5-4 litrni tashkil qiladi. Bu juda ham ekonomik hamda juda ham sifatli. Kerak bo'lsa bu 700 kg modelimizga o'zbekchilikda 1 tonna yuk yuklab turib bemalol ketsanglar bo'ladi. Tablolari ham juda ham sifatli holatda. Pultlarni ko'rsatib o'taman. Pultlari xuddi mashina rulga o'xshatib Alp Motors brendi ostida ishlab chiqarilgan, juda ham sifatli. Hamda sizlar uchun ko'rsatib o'tadigan mana bir ajoyib modelimiz bor. Ushbu modelni ko'rishlaringiz mumkin. Chorva uchun mo'ljallangan modelimiz. Bemalol orqa qismiga qo'y deymizmi, buzovchalari deymizmi, kerak bo'lsa molni ham yuklab olsangiz bo'ladi. Bu haqida video ham qilgan edik alohida. Uni Instagram sahifamizda yoki Telegram kanalimizda kirib ko'rsanglar bo'ladi. Motor quvvatlari 200 kubdan oshiroq. Xo'p, hurmatli kuzatuvchilarimiz, narxlarni barchasini kommentariyada qoldiramiz. Ko'rishlaringiz mumkin, o'zi umuman olganda motor quvvatlariga bularniki 200 kubdan biroz oshiroq qilib ishlangan, 2,5 tonnadan ortiq yukni bemalol ko'tara oladi. O'shanga moslab turib ishlab chiqarilgan hurmatli kuzatuvchilar. Hurmatli kuzatuvchilarimiz, ushbu modelimizni ham ko'rishlaringiz mumkin. 2 tonnadan ortiq yukni bemalol ko'tara oladi. Motor kubalari Zhongsheng kompaniyasiga tegishli 200 kubali, bitta Porsche'li qilingan, juda ham sifatli. Ushbu qismdan ko'rishlaringiz mumkin. Juda ham sifatli holatda bak sig'imi 15 litrdan ortiq yonilg'ini bemalol o'ziga sig'dira oladi. Yukxonasini ham ko'rishlaringiz mumkin. Juda ham chuqur qilib qilingan, bemalol yuklarni yuklab ketishlaringiz mumkin. Materiallari barchasi juda ham sifatli. Mana ko'rsatib o'tamiz. Juda ham qalin qilib sifatli materiallar ishlatilgan. Balonlari ham shunga yarasha Alp brendi ostida ishlab chiqarilgan simli sifatli balonlar qo'yilgan. Shunchaki bularni olib sotib olishlaringiz mumkin. Ushbu kompaniya Alp Motors haqidagi yana bir bor eslatib o'taman. Podskazkada ko'rishlaringiz mumkin. Bu kompaniya haqida alohida video sizlar bilan olgan edik. Narxlarni aytib o'tganimizni kommentariyada qoldiramiz. Bizga a'zo bo'linglar, like bosinglar, o'z fikrlaringizni yozib qoldirishingizni so'rab qolaman. Qaysi biri siz uchun ma'qulroq? Dizelmi yoki elektrda yuruvchi motorollarmi? Izohlarda sizlarni kutib qolaman. E'tiborlingiz uchun rahmat.